Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan kanal Grant. Bugun 17-serverda degan bolani семья sini va avtoparkini обзор qilamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Birinchi o'zingizni avtoparkingizdan boshlaymizmi? Да, farqi yo'q. Xohlasangiz u, xohlasangiz bu. Ketdik. Unda birinchi chetdan boshlayveramiz. Bugatti Bolide 110 million ko'z. Владелец 3 ta, stage 3. Примерно 350-400 narxi. Хорошо. Nomer 5000. Moshina. Bugatti Divo nomer 2 million, 6 ta владелец, stage 3. 130 million ko'z. Примерно buni ham narxi shunaqa 350-400. 300-350 desa ham bo'ladi. Hop, bu X5 примерно 10 million narxi. Ikkita владелец, stage 2. Bu yoqda Brabus GT bor. Bir владелец, stage 3. 40 million гос ga, примерно narxi 80 million плюс минус. Nomeri 7 million. 999. Oho. Bu yoqda M4 R series degani bor. 18 million гос ga, stage 3 turbo yotibdi, ikkita владелец. 75 millionga olganman. Yaxshi. Bu judayam 17 редкий rolik. Hop, bu yoqda Porsche Carrera 4S, 9 владелец, PT3, nomeri 5 million. Hop, mana bu yerda M3 bor. Hop, bu ham stage 2, yo'q, stage 3 ekan. 3 turbo yotibdi, ikkita владелец. Гос ka 10 million, примерно 15 million narxi. Nomeri sotilmaydi lekin, nomer maniki emas, to'g'risi. Legenda. Bu yoqda легендарный BMW, stage 2, 4 ta владелец. Nomeri осуждаю, sotilmaydi. Yaxshi. Вообще где-то bir qancha chiqadi? Shu yerda. 1,5 chiqib qolsa kerak, a? Ну, может быть, hisoblab ko'rish kerak lekin. Yaxshi lekin. Yana bormi? Faqat Yo faqat shularmi? Vertolyot bor. Magnaris 2103 degani. Unda Xohlasangiz olib ko'rsataman. Семья ni обзор qilaylik, bo'lmasam keyin borib vertolyotni olamiz. Qayerdan bu вот? Bogaterova. Bagatervodan, короче, прямо kelganda oxirigidan bitta oldinga ekanda. To'g'ri. Да. Именно olingan dushmanlarning oldiga joylashganmiz. Стрелок Bu bo'lmasa примерно kelaveradi. 80, 90, 100 atrofida 10 million remontga tiqilgan. И всё. Bizda lekin Семья mashinasi lekin unaqa zo'r mashina emas. Zo'r. Umuman haydashmaydi семья da bo'ldi. Просто olib qo'ydim. Shunday zo'r mashinalar chang bosib yotibdi, yash. Ey. PTSni ko'rgan iloji bo'lganda bir PTSni ko'rib yardi. Bir 3 ta 4 ta kilometr bo'lsa kerak, nihoya haydalmagan. Olingani u borib FT qilib qo'yilgan bo'ldi. Hammasi stage 2. Vinil taqilgan bo'ldi. A, tuning ham qilingan даже. Hammasi stage 2. Yaxshi. Stage Stage 2 где-то bir 2 million chiqadimi? 2 million chiqsa kerak, 2 milliondan hisoblasangiz 4 ta 8 million. Mashinalar 12 million, 8 million, 5 million, 10 million. Интерес, короче, bir 20 million hisoblayman o'xshaydi. Ha. Hozir hisoblab ko'ramiz. Shuni hisoblamaymiz endi. Точно narxi, короче, Cadillac Escalade 8 million, 8 million 200 tuningi bilan bo'lsa, ya 8 millionmi? 10 million bo'lar ekan. 2 million, 2 million bo'lsa, Range Rover 6 million bo'lsa, Mercedes 8 million, 18 million. Keyin 11 million 900. 28 million, 28 million. Сейчас, подожди, 28 million и 30 million и 12 million, 42 million ekanda. Oho. Что-то И yana нормально. Aksessuarlar bor, lekin unaqa zo'r emas. Ozgina bir aksessuar ham примерно 50 millioncha bor. Ko'p skinlar bor va hamma skinni ko'rsatib chiqguncha juda ham vaqt ketib qoladi. Juda ham ko'p kerak skinlar bor. Major уже anadan продажа dan ketdi-yu, a? Nima ketdi? Anavi postamatga tiqmay qo'ya qoldi-yu hammasini. Kiysa olib tashladim что-то. Да. Легендарный bo'lib qolar ekanda, na? Да. Рука dan berib bo'ladimi yo'qmi o'zi? Обмен dan. Nimani именно, nimani berdi? Major keyslarni olib tashlagan продажа dan. Рука dan berib bo'lmaydi, adashmasam, yangi точно bilmayman, lekin hali hech kimdan major bo'lganim yo'q. U major anchadan beri o'zimda yuradi. Hozir mashina olib chiqay. Mana shu bir keys olishim kerak agar sotolsa. Major keysdan bitta bosib olishim kerak edi. 20, 22 million plyus minus. Narxi tushib ketganmi shunaqa? Да. Bizda lekin вообще qimmat bo'lardi oldin. Tushiradi. 50 million ishonasizmi? Magnaris 90 million ko'rsatsa, u stage qilib bo'lmaydi buni. Oldin qilsa bo'lardi, men qilmaganman. Hozir stage qilib bo'lmaydi qo'yishibdi. Har kun qilaman deb borsam, qilib bo'lmaydi qo'yibdi. 186 ga chiqazdim maksimal tezligini. Может, undan tezroq ham chiqar, men bilmadim. Men chiqaman. Bo'lmay, anaqa bo'lmaydi ya buni. Yo bu yog'ini tuning qilib. Oldin qilsa bo'lardi, hozir qilib bo'lmaydi qo'yishdi. Ya, mana bu краска deyman. Типа. Neon. Yo'q, vinil только. Keysdan vinil tushirib, vinilni shu keysga vinil urib qo'ysa bo'ladi. A, dronga уже вообще kirolmaydigan qilib qo'yibdilar o'sha. Ha. Yaxshi. Qancha dedingiz buni eshitmay qoldim. Go'stkasi 90 million, narxi 130, 140, 150. Mana shunaqa atrofida.